suyuqdur. Oxşana yollar çıxardı. 95% ge deyəli, 95% ətrafda miyası yox. Kelistandan başqa yerdə davolatib görmüsüz? Başqa doktorlara ham göstərmisiz? Göstərdik, hə. Qanaqa nəticələr oldu? Nəticə şu olmaydı dedi də. Olmaydı dedi? Kimi 24-yil 18-iyul Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz farzandlarini olib kelishgan, davolatishyapti. Hozir bular toza havo sanatoriyasida yotib davolanishyapti. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Assalom. Klinikamizga bu nechinchi tashrifingiz va qachondan beri kelasiz? Birinchi marta qachon kelgansiz? Qachon? Aprel. 2024-yil aprel oyida kelgansiz. Bu 3-chi kelishingiz. Uchinchi kelishingiz. Apreldan beri qanaqangi o'zgarishlar bo'ldi bolangizda? Ya'ni shu bizga kelganingiz ya'ni o'sha aprelgacha bolangizning holati qanaqa edi va undan keyingi o'zgarishlar qanday bo'ldi? Yig'lasdi. Uyqusi yo'q edi. Oqshomlar yig'lab chiqardi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Bu chaqalog'imizda 95%ga deyarli 95% atrofida miyasi yo'q. Ko'rib turganingizdek tomografiya xulosalarini ham albatta ko'rsatib o'tamiz. Videoni to'xtatgan holda batafsil o'qib tanishib chiqishingiz mumkin. Biz esa onalari bilan suhbatni davom ettiramiz. Uyqulari yaxshi bo'ldi. Uyqulari yaxshi bo'ldi. Yog'lari kam bo'ldi. Naqa kattari bo'ynini tutyapti. Demak, bo'ynini tutishlari, uyqulari yaxshi bo'lib qolgan. Endi ko'rish hozir ko'rib o'tganimizdek 95%, 90% dan ko'proq miyasining yo'qligi holatiga nisbatan hozirgi bolaning holati, umumiy ahvoli, o'zgarishlari yaxshi. Har zamon nima bo'lib qoladi, tushunib qoladi. Tushunyapti. Demak, emotsiya bor, kulyapti ba'zi holatlarda. Ba'zi holatlarda. Tushunarli. Burnini qashdi, o'rganyapti. Ha, burnini qashyapti burnini. Ha, bilmasdi. Deyorasdi oldin. Qilaydimi, bog'cha o'borolmasdi. Burningacha o'borolmasdi. Ha, endi yetkazsam ham bunday qoladi, ikkita qoladi. Hozir bo'yni tutishlari ancha yaxshi, o'zi tutib bemalol o'tiribdi. Qanaqa dorilar ichirdingiz bu yerda? Doktorning o'zlari ishlab chiqargan tabiiy dorilardan. Pankreat, keyin boshiga emas. Boshida o'zgarish bo'lyaptimi, o'sishyaptimi boshi? Ha, bosh chiroyli bo'lyaptimi? Bular mikrotsefaliya, hozir yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Hozir sochini olib kelyapmizda, hozir chiroyli. Qancha oxirgi marta o'lchaganingiz, necha chiqdi yo o'lchaganingiz? 30. 30? 6. 36. Oldingiz esingizdami? Ya'ni o'sganini bildingizmi raqamlarda? Men o'lchamadimmi, ko'rganimda bilyapman. Ha, o'zi ko'rganda. Mana shu tarafdan bilinyapti. Ha, mana shu bilinyapti. Tushunarli. Bu yerga kelishdan oldin ham boshqa joyda davolatib ko'rganmisiz? Boshqa doktorlarga ham ko'rsatganmisiz? Ko'rsatdik, ha. Qanaqa natijalar bo'ldi? Natija shu bo'lmaydi dedi. Bo'lmaydi dedi? Umid yo'q dedi. Hamma joy, ketilgan narsalar umid yo'q dedi. Og'ir turi dedi. Og'ir turi. Endi rostdan ham og'ir turi, lekin umid yo'q deb aytishga ozgina erta. Chunki hozir o'zgarishlarni ko'ryapmiz. Ha, o'zgaryapti. Mana bir oyda ichida. Ha, sizlar o'zi aprelda kelgansizlar, hali bir yil yarim yil ham bo'lgan yo'q. Yo'q. Apreldan beri o'zgarishlar juda ham yaxshi. Endi odatda bunaqa bemorlarimizda o'zgarishlar sekin-astalik bilan kuzatilinadi. Biz to'g'ridan to'g'ri shu miyasining mikrosefaliya bilan miyasidagi muammolar bilan kurashishdan oldin bemorni qon aylanishini, hazm qilishini, ich ketishlarini, uyqularini to'g'rilab, rostlab, normal holatiga keltirib olamizda. Undan keyin asosiy shikoyat bo'yicha, asosiy kasalligi bo'yicha davolashni boshlaymiz. Ungacha ham ozgina vaqt yetib qoladi shuni hisobiga. Endi sekin-asta mana o'zgarishlar o'zi sezilyapti ekan, ko'rinyapti ekan. Hamsiyalarimiz bu tuzaladi o'xshaydi, bu qopdi deyapti-da. Endi bizaga har kun sezilyapti kamera, ularga toza sezilyapti. Siz har kuni ko'rib boryapsiz, ular ora-orada ko'rganda shu ancha o'rtadagi o'zgarishni bittada sezyapti. Yaxshi bo'pti deyapti-da. Qarab qopdi hamma joyiga deyapti. Tushunarli.
sizlarga keyingi davolanishlarda yanada yaxshi natijalarga erishishingizga tilakdoshmiz. Bizni ko'rib kuzatib borayotganlar ham albatta ushbu bemorimiz haqiga duo qilib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Kelgusi davolanishlarda sizga yana bir bor yaxshi natijalarga erishishingizga tilakdoshmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta barchani sog' salomat bo'lsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Agarda kimningdir yaqinlaridan, tanishlaridan shu kabi kasallik bilan og'riyotganlar bo'lsa, bizning klinikamizga murojaat qilishingiz mumkin. Sog'lom turmush klinikasiga, doktor Jalilovga albatta va shu yerdan shifo topishingizga biz ham tilakdoshmiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.